Bazı bir tushunchamiz yetmagan kichik muammolarni kattalashtirib qo'ygan muammolar bizga qanday murojaat qilaylik? Payg'ambarimiz aytadilar. Men sizlarga nasihat beraman. Muammolaringizni yechimini kelinglar Qur'ondan ko'ramiz dedilar. Chunki Qur'on bizni yaratuvchimizning kalomi. Wasta'inu bis-sabri was-salat. Qur'oni Karim sizlarning muammolaringizni ikkita so'z bilan yechib beradi. Nima deb aytadi? Sabrga tayaninglar muammolari yechishda. Sabr qilinglar, faqat sabrmi? Yo'q. Undan keyin menga ibodat qilinglar. Salat ya'ni namoz. Namoz bu ibodat. Ibodat va sabrni bizlarning muammolarimizni yechimini qilib bergan. Xo'p, ba'zi bir insonlar tushunchasi hosil bo'lishi mumkinki, xo'p, meni muammomni yechishligim uchun birinchi o'rinda sabr qilayotgan bo'lsam, bu sabrlarim qanday bo'ladi? Payg'ambarimiz tushuntiradilar, sabr 3 xil bo'ladi. 1. Sabr boshiga tushgan musibatda. İnsan boshiga musibat tushadi, sabr qiladi. Çünkü musibatni hal qila olmadi. Yoki hech bo'lmaganda tezlikka hal qila olmadi. Unda nima qilish kerak bo'ladi? Sabr qilish kerak bo'ladi. Men kasal bo'lib qoldim, sog'liq muammom. Bizga tegishlik sog'liq muammomda men bemor bo'lib qoldim. Bemor bo'ldim, doktor keldi. Doktor, bitta nusxa bering menga, shunday bir spravka yozib beringki menga, masalan, u hozir o'zida ta'sir qilsin. Doktor dedi, "Yo'q, bunday bo'lmaydi." Hozir tezlikda javob berayotgan nusxa yo'q. A biz bo'lishi beradi, o'sha ham kamida 3 soatdan keyin ta'sir qiladi. Keling, mana 1 soatdan keyin ta'sir qilsin. Tezlikda muammo yechilmaydi. O bir saat içinde bizim vazifemiz ne? Sabır. Allah da Allah dedi, sabırga tayan. Şaşılma. Şaşılıp, kitap başka işlerini kılıp, noto'g'ri diagnozlarga amalga kılıp, sen sağlığını yıkatıp koyuşu mümkün. Sabır kıl. Kim ne kıl? Kim? Namaz oku. Namaz, Arap tilida salat, hem duaga aytilgan, hem ibadetge, namazga aytilgan, mahsus amalga aytilgan. Keling her ikkalasini jamlab, İkkalasi bilan javob beraylik. Duo. Siz doktorga reanimatsiyada yoningizda masalan eng yaqin insoningiz yotibdi, doktorni iltimoslar qilasiz. Aytgan pulingni beraman siz. Muammo hal bo'lmayapti. Doktor nima deydi? Aka, men qo'limdan kelgan ishni qilaman. Siz faqat duo qiling dedi.